Hammaga assalomu alaykum, qadrli obunachilar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Ozroq ishlarim bilan bo'lib, video qo'ya olmadim. Bugun hozir bir video yasaymiz. O'tadigan chiroyli 2 ta yoki 3 ta kupon qilamiz. Kanalga ham tashlab qo'yaman, Telegram kanalimizga ham tashlab qo'yaman. Kuniga 3 ta, 4 ta kupon tarqataman. O'tadigan koeffitsiyenti 10, 7, 8 qilib, hozir ham 6, 7 koeffitsient qilamiz. Bugungi o'rtoqlik uchrashuvlar bor. Ja, lekin bularga ishonib katta summa tikmanglar. Xo'sh, ko'rib chiqamiz kimlar o'ynaydi. Fransiya, Kot-d'Ivuar. Yaxshi, Fransiya zo'r ham bo'ladi. Birning individual totali ikkitadan ko'p. Fransiya ikkitadan ko'p gol urishini oldik. Shvetsiya, Gretsiya. Shvetsiya. Shvetsiyani men yutqizmasligini oldim. Andorra. Победа. Chiroyli kupon qilib beraman sizlarga. Afg'oniston, Bangladesh. Конечно, Afg'oniston. 5 koeffitsient yetadi. 700 ming so'm tikamiz. Bu kuponga 700 ming tikdik, qaranglar. Fransiya ikkita gol urishi, Shvetsiya yutqizmasligi, Andorra yutishi, Afg'oniston yutishi. Katta ehtimol kuponimiz 99% ga o'xshaydi. Bemalol tikib qo'ysanglar bo'ladi hozir. Yana bitta kupon yasaymiz hozir. Eron, Mali. Ikkalasi ham juda kuchli komanda. Follar. 24 ta fol bo'lishiga oldim общий o'yinda. Buniki hozir boshlanar ekan. Так, bunda fol yo'q ekan. Biz tikmaganimizga tikishimiz kerakmi follarga? Yo'q ekan follar. Shimoliy Irlandiya. Yaxshi, birinchining natija totali. Birning ikkisi total 1.5 dan ko'p olamiz. Birinchi komanda yutqizmaydi va o'yinda 1.5 tadan ko'p gol bo'ladi deb oldik. Sloveniya, Kipr. Kipr ham qattiq, lekin follar olish kerak bo'ldi bunga. 24, 25 ta общий o'yinga fol oldik. 6 koeffitsient bo'ldi. 1 million so'm qo'yaman bunga. Qaranglar nimani oldim. Eron 24 ta fol bo'lishi Eronda o'yinda. Shimoliy Irlandiya yutqizmasligi bir-bir bo'lsa ham o'tadi. Va Sloveniya Kipr o'yinida 25 ta fol bo'lishi. Kuponlarimiz yengil o'tadi. Men o'rgataman shunaqa kuponlar qilishni. Yaqinda jahon chempionati boshlanyapti, bilasizlar. Bizni soqqani qilsanglar bo'ladi. Yaxshi soqqa ishlaymiz. Birinchi navbatda shu videoga bitta-bitta like bomba qilib tashlanglar. Hech narsa ketmaydi sizlardan. Men har kuni video chiqaraveraman-da. Like bosilsa bo'ldi. Like bosilmasa, video chiqarganim ham kelmay qoladi. Like bomba qilib bosinglar. Keyin Telegram kanalimizga to'lamiz. Telegram kanalimiz shu YouTube profilimiz pastida ссылка qo'yib qo'yganman. Ustiga bosib kirib ketsanglar bo'ladi ссылкаga. Taxmin uz deb qidirsanglar ham chiqadi. Telegramga o'tib olsanglar, men sizlarga kuniga live kuponlar beraman, katta-katta koeffitsiyentlar beraman, kichkina koeffitsiyentlar bo'ladi. O'tadigan chiroyli-chiroyli kuponlar bo'ladi. Telegramga сразу подписаться qilib qo'yinglar hozir kirib. Hammaga omad bolalar, sog' bo'linglar. Yangi videolarda bugun layklar zo'r bo'lsa, o'shanga qarab ertaga ham o'tadigan kupon chiqaraman. Bu kupon o'tadi bolalar, bemalol bossanglar bo'ladi. Kuponlarimizga garant beramiz. Tashlagan kuponlarimizga kuponlar, ishonchli kuponlar tashiyman. Eng muhimi tekin kuponlar tashiyman kanalga azizlar, tekin o'tadigan mazza qilinglar. Laykni bomba qilib bosib qo'yinglar hozir сразу. Videoni ko'rmasdan oldin laykni bosib tashlash kerak.